ProSlim Eva kompaniyasindagi eng zo'r preparatlardan biri. Agar sizda shiraga bo'lgan talabingiz kuchlimi, ovqat yeyish ishtahangiz kuchlimi, сахарный kasalliklari, modda almashuvini kuchaytirib beradi, лишний yog'larni, лишний suvlarni, organizmdagi kerakmaydigan vajlarni chiqarib tashlashi, qondagi glyukozani normal holatda tushirib beradi. Shuning uchun buni biza сахар kasalliklar bilan kasallanadigan odamlar ham tavsiya etamiz. Murojaat uchun telefonlarni qoldiramiz, bemalol bog'lanavering, direktda yozib qoldiringlar.